Assalomu alaykum baliqchi do'stlar. Mana baliqqa keluvdik. O'shagan dam olishga. Mana sakan ekan. Ushlashga ruxsat bergandan beri mana endi chiqdik. Qachondan beri video ham qilganim yo'q edi o'rtoqlar, baliqchi do'stlar. Mana shunaqa zakan ekan. Mana hozir ikkinchisini oldim. Mana o'rtoqlar. Mana o'rtoqlar, ikkinchisini oldim. Xudo xohlasa yana chiqib qoladi deb umid qilib o'tiramiz.